Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli ekspertlar, mehmonlar, xush kelibsiz. Endi hurmatli teletomoshabinlardan Azimjon aka ko'p savollar kelib tushadi. San'atimiz nima bo'lyapti? Har xil seriallarimiz yoshlarni qaysi tomonga yetaklab ketyapti? Estradamiz shu taqlidda davom etsa, ertaga ahvolimiz nima bo'ladi? Nega odamlar teatrga bormay qo'ydi va hokazo achchiq-achchiq savollarni o'rtaga tashlashadi? Biz bugun mana shu savollarga ochiq, oshkora, tanqidiy, tahliliy ruhda javob berish uchun Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqiy teatri vakillarini taklif qildik. Ko'rsatuvimiz mana shunday tanqidiy, tahliliy ruhda o'tadi degan umiddamiz. Buni sababini ko'rsatuvimizni bir o'rtalarda alohida aytib o'tirib, marhamat, vaqt g'animas boshlab bersangiz. Masalalar, savollar ko'ndalang, bunga to'g'ri javob bermasak bo'lmaydi. Albatta. Endi hamma tomonlama hozirgi paytda tomoshabin kelmaydi desak ham noto'g'ri bo'ladi. Chunki tomoshabin teatrimizga keladi, teatrimizda bor. Ayniqsa o'zini shinavandalari, o'zini muxlislari bor keladigan. Hozirgi paytda ayniqsa mana shu davlatimiz rahbarini teatr haqidagi fikrlari, teatr haqidagi takliflardan keyin tomoshabinimiz yana ham jonlangan. Mana shu boshlang'ich ta'limdagi, o'rta ta'limdagi va mana shu bilim yurtlaridan va boshqa sohalardan kelib teatrlarimizni ko'rishyapti, spektakllarni ko'rishyapti. Bu tomonlama faqat endi nima deyman? Faqatgina salbiy fikrlar desam noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun ijobiy tomonlari ham bor, yaxshilikka yo'l bor. O'ylaymanki, kelajakda yana ham muxlislar ko'payadi teatr san'atiga. Endi baribir yaxshilikni o'ylash kerak deb o'ylayman. Yaxshilikni o'ylash kerak, yaxshi niyatda bo'lish kerak. Shuning uchun niyatlarimiz yaxshi, niyatlarimiz juda bir yaxshi oldimizga rejalarni qo'yganmiz jamoa bilan. O'ylaymanki, asta-sekin hammasi ro'yobga chiqadi. Demak, muammolar haqida Muammolar haqida ham albatta endi suhbat davomida o'ylaymanki gaplashamiz baribir. Muammolarsiz ham iloji yo'q. Endi hayot bo'lgandan keyin hayotda qancha yaxshilik bo'lsa, o'shanga qarab salbiy taraflari ham baribir bo'ladi, muammolari ham bo'ladi aka. Ularni albatta bartaraf qilishga harakat qiladi endi inson. Endi o'sha yaxshiliklar ko'payish uchun birinchi navbatda shu jamiyatimizdagi illatlarga qarshi ko'proq kurashsak, yaxshilik o'z-o'zidan ko'payib boradi. Man sizni nuqtai nazaringizni qo'llab-quvvatlayman. Umuman olganda, bugungi mana shu san'at olamiga, adabiyot deymiz, serial deymiz, qo'shiqchilik, estrada, kino olamidagi manzarani masalan qanday bir siz tasavvur qilasiz? Hamma yoq gullab yashnab ketyaptimi yoki bilmasam endi qanday? 2017 yil 3 avgust kuni siz ham bordingiz, biz ham bordik. Muhtaram prezidentimiz barcha ijod ahlini yig'dilar. Shunda bitta gap aytdi. Ijod ahli inson qalbining muhandislari. Xuddi shuni. Muhandis bu injener, injener bu yurak. Demak, siz bilan biz ijod ahli insonlarning yuragimiz. Yuragiga yo'l topishimiz kerak. Bu bir. Ikkinchisi, yana bir katta bir voqiy xabar bo'ldi. O'sha mana shu ma'naviyat bilan kurashish, san'atga ko'rgan harakatni ma'naviyat bilan, butun ma'naviy tadbirlar bilan xalqni ichiga kirib boringlar, xalqni dardini bilinglar, ularni nima xohlayotganini bilib kelib spektakllarda, qo'shiqlarda, sahna asarlarida shularni yoritinglar degan katta topshiriq qo'yildi. Hozir siz aytayotgan gaplaringiz to'g'ri, tanqidiy tomonlama ham, lekin bitta gapki, har bitta spektaklni o'zini muxlisi bor. O'zini muxlisi bor. Masalan, bizning klassik asarlarimiz bir 10 ga yaqin klassik asarlarimiz bor. O'sha katta-katta Tohir Zuhro, Layli Majnun, Tumaris va katta-katta spektakllar. Ularning o'zini tomoshabini bor. Mana shu kerak bo'lsa o'sha tomoshalar yarim zal to'la bo'lib turadi. Lekin ko'proq moyillik
komediyaga. Bilasizmi? Komediya shu kulgi. Qandaydir o'zimiz buni qaraganda yoki atrofdan qaraganda bachkanadek tuyuladi o'ynayotgan narsamiz. Lekin tomoshabin shunga nima deysiz? Shu ishtiyoq bilan mana shu qaynona degan spektaklni qo'ydik. Hozir navra ketyapti. Juda har bitta borish bo'lsa odamlar to'la shuni xohlaydi. Lekin u o'sha milliy ruhdagi, o'sha qalbga yaqin bo'lganligi uchun shunaqa tomoshabin keladi. Endi ma'naviyat tadbirlari bilan ko'p boramiz-da, Qudus aka. Juda ko'p viloyat bo'yicha yuribmiz. San'atni hozir bir gaplashib turganimizda siz aytdingiz, yoshligidan bolalarga quyish kerak degan gapingiz menga shu turtki berdi shu gapni. Hamma joyga boryapmiz, ishlayapmiz, ashayapmiz, uchrashuvlar o'tkazyapmiz. Bitta ayol kelib aytdiki, iltimos, mana bog'chamga ham bir kirib ketinglar. Yo, nima qilamiz? Biz rahbarlar aytayapti ustagi nima? Yo, hozir bundan keyin bu yoqqa borishadi, bundan keyin to'xtanglar dedim, kiramiz opa dedim. Endi shu jovdirab yig'lagidek bo'lib aytayapti. Oxiri kirdik. Ular bolalar kutib-kutib bizni uxlab qopti. Uxlab qoldi. Endi qarang, uxlayapti-da, uxlaganda qo'shiq qo'yibdi, nima? O'sha rahbari Shifoyi va asli qadrim hoch. Haligi bolalarni uxlayotganini ko'rsangiz, bittasi kulib, bittasi mana qovog'ini uyib olgan. Ko'ryapsizmi? Maqom o'shalarni o'sha uxlab yotgan joydan miyasiga quyilyapti. Mana bu tadbirkorlik, mana bu ishtiyoq. O'sha bolalarimizni umuman san'atga, teatrga, boshqaga shu yoshligidan ularga bir yo'llarni berishimiz kerak deb o'ylayman. Katta rahmat. Endi o'sha yig'ilishda men ham ishtirok etganman. Shunday bir vazifa qo'yildi, mudofa vazirligi. Bir mudofa vazirligini madaniyat vazirligiga tashqaridan kelayotgan ma'naviy tajovuzlarga qarshi kurashda bu madaniyat vazirligini mudofa vazirligi bilan tenglashtiraman dedilar. Lekin mana siz ham sekingina chunki umumiy baho berishdan ko'ra shu pozitsiya sizga ham ma'qul keldi, lekin buni ham qo'llab-quvvatlayman. Lekin baribir bu boradagi muammolarga to'xtalmasak, menimcha uncha ham adolatli bo'lmaydi. Mehrob opa, mana siz so'z navbati sizga. Chunki bugun sof san'atimizdan farzandlarimizni bahramand qilmasak, keng ma'noda bu qilingan sayyu harakatlar kutilgan samarani yumshoq qilib aytganda berish qiyinda. To'g'ri, bugun mana teatr haqida gaplashyapmiz. Teatr o'zi ibratxonada. Men ko'pincha mana Yandex taksilarda yuramizda birinchi beradigan savolim teatrga chiptirasizmi deb so'rayman. Endi u taksistlar nimalar tirikchilik bilan ovora uydagilaringizni olib kelganmisiz hech deb so'rayman. Yo'q, 15 yil bo'ldi, 20 yil bo'ldi deydi. Xafa bo'ldim sizdan deyman. Sizni vaqtingiz yo'q ekan. A nimaga shanba yakshanba kunlari hech bo'lmasa dam olish kunlari uydagilaringizni, oiladagilarni olib kelmaysiz teatrga. A teatrda jonli muloqotki. Deb aytaman. Albatta olib kelaman opajon, yo singlim albatta olib kelaman deb nima qiladi? Bilasizmi, biz o'zimiz shu klassik asarlarda ko'proq o'ynaganligimiz uchun shu klassik spektakllarga yuragimiz boshqacha uradi-da. Hozir endi teatrimizda 7 yoshdan 70 yoshgacha ko'radigan har xil temadagi spektakllar bor. Har xil temada, har xil mavzudagi spektakllarimiz bor. Endi kimgadir konsert yoqadi, kimgadir kino yoqadi, kimgadir teatr yoqadi. Lekin bizning teatrimizning o'zini muxlislari bor. O'sha ariyalarni sog'inib kelishadi. O'sha duetlarni sog'inib kelishadi. O'sha o'ynagan paytlarimizda spektakllarni mana ustozimiz ham o'tiribdilar. Naim pam, O'zbekiston xalq artisti Naima xonim Po'lat va Dilorom xonim Safayeva, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Mana shu ustozlarimizni qarang, bitta ariyasini, shu qo'shig'ini eshitish uchun kelishardi spektakllarda. Hozir tomoshabinlarga, muxlislarga ming tushuntirganingiz bilan ular mana shu Turg'un aka aytganlaridek, shu komediya, bachkanachilik, bachkana spektakl, mana shunaqalarga moyillik borda bizda. Borib dam olib kelamiz, kulib kelamiz. Hayotimiz o'yin kulgidan iborat emas-ku.
Hamma spektakllarni ko'rish kerak. Men aytaman, spektakllarni ko'rib, bir ota-onalar farzandi bilan uyga borib, tahlil qilib, analiz qilib, sen nima olding? Ha. Qanday ibrat olding? Qaysi rol senga ma'qul bo'lmadi? Qanday bir dunyo qarashini bir nima qilish kerak ki ota-onalar? Endi vatan ostonadan boshlanadi deydi. Oiladagi tarbiya, o'sha san'at, madaniyatga bo'lgan, o'zimizni milliyligimizga bo'lgan, qadriyatlarimizga bo'lgan nima o'sha oiladan boshlanadi. Oilada o'sha farzandlariga nima deydi? Masalan, o'sha kiyinib chiqib ketishidan tortib nima qilyapti, nima ko'ryapti? Hozir hamma yoshlarimiz, farzandlarimiz hammasi telefon bilan ovora. Telefonda ko'rib qolamiz deydi-da, lekin kelib jonli teatrda ko'rib ketgani. Yo, telefonda nimani ko'radi ular bizga? Boshqa bir dunyoda, desak, boshqa bir dunyo. Biz mana o'ynab tugagandan keyin chiqib ketishimizda ko'proq bilasizmi? Viloyatlardan kelishadi-yu, ular sog'inishadi-da, ko'rgisi keladi aktyorlarni nimalarni. Kutib turishadi, rasmga tushib olaylik. Voy, shunaqa mazza qildik, shunaqa ibrat oldik, shunaqa yaxshi spektakl ekan deb xursand bo'lib bizga rahmatlar aytib ketishadi. Rahmatlar aytib ketishadi. O'zlari kelib, o'sha spektakldan olgan nimasini bizga aytib ketishadi-da. Yaxshi bo'ldi. Men turmush o'rtog'im bilan kelishim kerak ekan. Ko'rishlari kerak ekan. Ko'p spektakllarda men shu Sasha Kez bilan birga o'ynagan spektakllarimizda Toptalgan tuyg'u degan spektakl bo'lardi. Ana o'shanda kelib bizga rahmatlar aytib ketishgan. Ko'zimizni ochdinglar. Hayotga bir boshqacha qaradik juda ham deb duolar qilishib. Endi ish bor joyda kamchilik bo'ladi albatta. Mana hozir teatrimizda yoshlar juda ko'pchilik. Yoshlar juda ijod qilishyapti, havasimiz keladi juda ham ularga. Qaynoq ular, shunday shiddatli, hammasiga ulgurishyapti. Teatrga kelishgani yaxshida, teatr baribir jonli muloqot. Yo, teatr bu nafaqat jonli muloqot, bu san'atni eng yuksak cho'qqisi. Albatta. Lekin ming afsuski, endi men yana shu xafa bo'lmaysiz, muammolarga bursam-da, chunki biza mani nazarimda o'sha telefonni men ham ko'raman, qiziqaman. U yerdagi ko'p narsalarni umuman men nabiralarimga taqiqlab tashlaganman. U odamlarni buzadi. Har xil sahnalar maynavozchilikka qurilgan. Yoki masalan, men shular to'g'risida sizlardan fikrlaringizni olmoqchi edim-da. Yoki masalan o'sha guruhlar chiqadi. Men buni Yevropada ham, dunyoning eng fahsh olgan nuqtasida ham kuzatilmagan bir narsani ko'raman-da, Mehrapa. Kuldiraman deydi-da, lekin mohiyatida ming afsuski ayolni haqoratlash. Onani haqoratlash. Qizlarimizni to'g'ridan-to'g'ri haqoratlash. U askiya emas. Askiya choyxonada aytiladi. Millionlab odamlar qarsakchilayapti, men aytaman. İçinde sizge okşaganlar ham bor, yosh. Men aytdim, nimaga qarsakchilayapmiz? Manavi tubanlikka yuz tutganlikka qarsakchilayapmizmi? U tushunamiz hammamiz nima deyapti, zaldagilar ham tushunadi, tepadagilar ham tushunadi. Biz xalqni qayerga yetaklayapmiz deb men ham o'ylayman. Kechirasiz, eski zamonlarda bunaqa bo'lsa, bunga mutlaqo yo'l qo'yilmasdi. San'at bu go'zallik maskani. Ana shu narsalar yoshlarni yamlab yutuvaryapti. Shu san'at deb taqdim etilib, ular yulduz bo'lib ketyapti. To'g'rimi yo noto'g'rimi? To'g'ri. Sizlar chekiga chiqib qolasizlar. Agar shu haqiqiy san'atga qaytmasa, hali giyohvand bo'lib qoladi-yu narkoman. Boshida chekadi, kechadi, keyin giyohvand bo'lib qoladi. Keyin uni qaytarish iloji yo'q. Mana shular to'g'risida ham umrida teatrga bormaganlar ko'pchilik tashkil qilsa kerak shaharlarda ham. Men bilmadim endi. Marhamat, bu borada qanaqa yoshlarning fikri bor? Umuman shu san'atimiz haqida bir gaplashsak, biz endi sizlarni so'roq qilgan, chaqirganimiz yo'q. Men bir fikrlaringizni bilmoqchi edim-da. Endi Qudiz aka, avvalambor assalomu alaykum. Bu hozir shu muammolarda qaysidir jihatdan san'atkorlarning ham juda ko'p aybi bor deyman. Sababiki mana hozir o'sha fonogramma degan narsa chiqib ketdi-ku. Qo'pol qilib aytganda, hozir endi tan olib aytish kerak, bu yashirmasdan aytish kerak. Bitta xalq hofizini mana shu yerga qo'yib
şu xalq hofizi santoyinga 200 dollarga boradi. Jonli ijro qiladi. Mana bu g'irt xonagrama dubl re notansin farqiga bormaydigan guruhi har xil kiyinib chiqadigan bu narsalarni ushlatib qo'yadi, har xil millatlar bor. Bu 2000 dollarga boradi. Qaysi birini tanlaysan desa achinarli holat, yig'iladigan holat 95% aholimiz mana 2000 dollarlik sanatga o'tadi. 200 dollarlik xalq hofizi bir chekada qolib ketyapti. Sabab? Sabab qaysi bir yo'q, effekt emas bu yerda. Qaysi jihatda o'sha endi xalqimizning ko'p qismi o'qimay qo'ydi-da. Qo'shiqning ma'nosini tushunmay qoldi. Hozir bu yerga kelishdan oldin mana prezidentimizni tashabbuslari bilan hozir yurtimizda, poytaxtimizda hozir mahalla dudu gap yangi O'zbekiston tashabbusi tadbir bo'lyapti. O'sha yerdan kelyapman hozir bu yoqqa kelishdan oldin. Uchtepa tumanida ikkita maktabda bo'ldim. Bizi teatrimizda juda ham bir go'zal spektakllar bo'lgan, o'zingiz bilasiz, juda ham go'zal qo'shiqlari bor. Shu spektakllarda ichida bir qo'shiq bor. Va shu qo'shiq bilan boshladim. Endi to'g'ri, u spektakllarni bizi o'sha poytaxt aholisi misolchi ko'rgan bo'lishi mumkin ko'pi, lekin viloyatdagilar ko'rmagan. Lekin bu spektaklni qo'shiq orqali eslaydi. Bu spektaklni ham ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Ko'rmaganlar qo'shiq orqali eslaydi. Men rahbarimiz Azim akamga rahmat demoqchiman, sababiki o'sha spektaklda bir go'zal qo'shiq bor, bog'chalarda degan qo'shiq bor. Shu qo'shiqni Azim akam arrangovka qilib bir estradni yo'nalishda bir chiroyli qilib ommaga taqdim qilganlar. Men ishonchsiz hozir shu qo'shiqni aytdim, 6-7 sinf bolalar, 9 sinf bolalar ham bor. O'sha yerda bir kamida 5-ta 6-tasi hali kichik-kichik qizaloqlar, yigitlar shu qo'shilishib aytib o'tiribdi. Ha bo'larkan-ku mana qo'shiq orqali. Mana yana bitta oddiy misol isboti. Yaqinda mana hamkasbim Nurbek Mamatov bilan o'sha televideniyada bir jonli chiqiş qildik. Ashular. Tohir Zuhradan haqiqiy o'sha spektakldagi qo'shiqlarni ijro qildik, jonli ijroda. Voy shabba degan to'ylar muborak ikkita qo'shiqdi. Shu qo'shiqdan keyin ishonasizmi qanaqangi effekt berdi shu ikkita qo'shiq? Umuman haligi klassika qo'shiqda yoniga kelmagan odamlar telefon qilib Vashabani bitti eshitaylikdi. Telefonda ham bo'lsa ham shu aytib berasiz deb turib olgan odamlar bor. Hozirgacha so'rashadi shuni. Qarang, agar san'atkor haqiqatan yurakdan kuylasa, tomoshabinning yuragi yetib boradi. Lekin ko'pchiligimiz o'sha qo'pol qilib aytganda pul orqasidan o'sha dikir-dikir o'ynayotgan tomoshabinning orqasidan ergashib ketib qolyapmiz. Aslida yurakdan aytsangiz san'atkor haqni o'ziga tortib olasiz. Mana men deganini tortib olasiz. Lekin o'sha yurak yetishmayapti hozir ko'p san'atkorlarimizda. Kitob o'qimay qo'ydi. Qanaqa qilib o'ynasam hozir qo'shiqni bir kun bitta joyda to'yda bitta qo'shiqqa e'tibor berdimda xalq o'ynayapti. Qana qo'shiqqa bundoq qarasam, astag'firlo. Meni yorim etdi xiyonat, yana bir narsa so'zlar bor. Shunga qarasam xalq 200 ta odam turib olib o'ynayapti. Men aytdim, bularni soliga joydami deyman. Bu nimadan o'shu? Meni yorim etdi xiyonat desa xursandda hamma. Yo'q, turib olib o'ynayapti bunga. 200 ta odam turib olib o'ynayapti. Shu o'ynaydigan qo'shiqmi shu? Aslida bu qo'shiq emas, buni o'zi asli aytib chiqishni o'zi bir katta jinoyat bu. Boya endi mana ustoz aytdilarki, qarang, maqomni qo'ysa, maqom u ruhni davolaydi, bolalar uxlayapti. Kecha o'tgan safar shuning uchun maqom. Endi men tomoshabinlar hayron bo'lish mumkin, Azimxonaga aytib qo'yay. Bu teatr munosabat siyosiy ko'rsatuvlar edi-ku. Dunyodagi eng qudratli kuch siyosiy kuch bu san'at bitta film bilan jumon deganda butun millatni jumonlashtirib yuboraydi sal qoldi. Bitta o'rgimchak odam bolalarimiz o'rgimchak kiyim kiyib ketdi. Shuning uchun o'sha yig'ilishda prezidentimiz abza milliy qahramon yarataydi. Kecha milliy kontent deyildi-ku. U faqat siyosat emas, madaniyatimizni ham o'zimiz yaratishimiz kerak. Himoya qilmasak bolalarimizni berib qo'ysa, mana siz aytganlarni men ko'plab misol keltiraman. Nimaga qadr kechasi kelmading deyapti, men seni kutdim deyapti, Allohga munojaat qilmayapti. Haligi do'sti kelmabdi. Men deydi, uxlamadim qadr kechasi. Sen deydi, menga xiyonat qildingmi nima? Ko'rdingizmi? So'z haqida gapirish ham mumkin emas. Mana shu darajaga borganligi bu juda katta milliy fojia. Marhamat. Kimde yana qanaqa har kim o'zini mustaqil fikrini bildirsin. Marhamat. Mavzu bor, bo'lgan bo'lsa, men O'zbekiston ilmiy texnika tibbiyot hujjatlari milliy arxivida bo'lim mudir bo'lishniman, G'ulomjon Musayev, qo'limda bir kitob turibdi. Shu kitobingizdan oldim. Men uzr sizni gapirib, siz oqsoqol sifatida umumiy san'at sohasidagi bugungi manzaraga bir baho bering. Bir qandaydir bir
nimalar kechyapti, bularni qanday mantiqiy davomi bor? Men bu yoqqa aytgan narsa juda katta fojia. Marhamat. Men bir narsani to'xtatib o'tmoqchi edimki, ilgarilari maktablarda, litseylarda, kollejlarda hamda oliy ta'lim maskanlarida o'qiyotgan talabalar dram kruzoklarda qatnashardi. Albatta. Mana misol uchun shu insonni oladigan bo'lsak, To'lqin Markomilov degan akademik bo'lganlar, shu inson maktabda o'qib yurgan paytlarida o'qituvchilar talashar ekan. Bu matematik bo'ladi. Bu hattoki mehnat darsidan duradgor bo'ladi. Hammasi nima qilsa matematika o'qituvchisi yengar ekanki, yo'q, bu matematik bo'ladi derkan. Uni tugalayotgan paytda Alisher Navoiyni spektaklini o'ynabdi maktabda. O'ynagandan keyin o'qituvchi xayolan kelib, qo'ng'iroq bosib ota chiqibdilar-da, to'lqinib berib qo'ydi debdilar. Ota qo'rqib ketgan. Tinchlikmi desa, yo'q, yo'q, to'lqin matematik bo'lish kerak edi. Bu bo'lg'usi aktyor bo'lar ekan degan ekan. Keyin bu odam yana oliy ta'lim maskaniga kirgandan keyin Qudrat Xo'jayev degan O'zbekiston xalq artisti bo'lganlar. Shular kurjok rahbari bo'lgan ekanlar. Obid Yunusov O'zbekiston xalq artisti. Menga bir gap aytgandi, men orzu qilardim. Qani edi mana Alisher Navoiyni o'ynasan, lekin u orzuga yetmadilar. Bu inson o'ynagan ekan shurada, hamda Yago salbiy rolni o'ynagan ekanlar. Teatr tugagandan keyin Shukur Burxonov shuni bag'rlariga bosib, 2 soat san Yago'ni ichiga kirding degan paytda o'sha Yago'ni o'ynagan Nabrahim esa kimikatdan qo'shib oldim bolam degan ekanlar, hazillashibdi endi. Men aytmoqchimanki, mana shu maktabda ham, litseyda ham, boshqada ham biz o'sha kurjoklarni tashkil etsak, shundagina yana bir bu narsaga urg'u bergan bo'ladi, rivojlanadi. Bu kelgusida yana bir har bitta inson qaysi sohada ishlashdan qat'iy nazar, baribir nimaga shu teatrga, kinoga baribir o'zini masni qo'shish kerak edi. Yaqinda biz shu bularni Muqimiy teatrga spektaklga tushdik. Nomi esimda yo'q-ku. Buxoro viloyatining Qorako'l tumanidagi maktabga asos solinishi to'g'risida bir teatr. Ha? Voy, jamoa shunaqa keldi hali joyda. Keyingisi o'zim tushdim. Bular birinchi boshdan spektaklga tushgan ekan-da. Juda katta oziq olishdi. Aytmoqchimanki, shu bizga ko'proq targ'ibot qilinglar, baraka topkunlarga shu korxona tashkilotlarida u milliy teatr bo'ladimi, sizlar teatr bo'ladimi, hattoki qo'g'irchoq spektakl bo'ladimi kerak bo'lsa, shunda nima qilish kerak bo'ladi. Keyin O'zbekiston xalq artisti bor, bilasizlar, Muhammad Solih Yusupov. Farg'ona. Farg'ona. Armiyada birga xizmat qilgan, men xalq xo'jaligi teatrni bitirib borgan paytda bir yarimga qaytib kelganimizdan otamizga bir gap aytgan edi. Shu otaxon, men nasib qilsa bir qo'g'irchoq teatri nima qilmoqchiman deganda otam aytganlarki, bo'lmasa o'g'lim bitta ish qilasiz. Men bu qo'g'irchoq nima o'ynayotgan paytida, sun'iylik bildim qolar, kichkina bola ham biladi. Siz shunday qilingki haligi joyda. Shu bola bilmasa haligini, sun'iyligini. Shunda teatrga bir anaqa naf kiradi degan ekanlar, qo'g'irchoqni. Aytmoqchimanki, shu narsalarga bir urg'u bersak. Xo'p, endi kerak bo'lsa qo'g'irchoq teatridan boshla. Vaqt g'animat. Ana estradada endi men bo'ynimga olaman, chunki bizani ham tanqid qilishadi, to'g'ri tanqid qilishadi. Nimaga hayotiy muammolarni ro'y-rost ko'tarmaysizlar? Lekin endi ham suhbatlarimiz ham bizani hamisha qo'llamaydi. Hamma o'zini o'ylaydi, ishini o'ylaydi, yoqmay qoladi deydi. Endi hozir estradada qahramonlarimiz tayin. Aksariyat kimni ko'rishini bilasizlar. So'zlar ularniki, she'rlari endi oliy darajada qiyomga yetgan. Bilasiz, to'g'rimi, noto'g'rimi? Haqiqiy klassika desa, ular tushunmasligi holatlari ham ko'proq. Endi teatrga qaytsak, biz endi teatr ibratxona, teatr endi Toshbolta oshiq, Maysarani ishi, Tohir Zuhra qo'shiqlar, ariyalar hammasi shu miyamizga muhrlanib qolgan. Chunki o'sha paytda bir endi shunaqa mashhur asarlar bo'lib, zamon qahramonlari yaratilgan. Savol. Bizni yoshlarimiz intiladigan zamon qahramonlari, hayotda qiyinchilik bilan o'zi erishayotgan chet el spektakllari, seriallarining 99% shundan iborat, men ko'rib, ham buni yaxshi bilamiz. Nimani masalan sizlarning teatrlaring mana bizni qahramon qabul qilinglar. Biz Atellalarni qabul qilganmiz-ku, jo'q. Dahshat darajada, to'g'rimi, noto'g'rimi? Misol uchun o'sha o'z davrida. Marhamat. Quddus aka, hozir akam aytganlaridek mana kirib ko'rishgan ekan. Mana shu endi bir
adım kademlerden bittiyse, mene şu Tohtam Murat Eke Cumayev hakkıdaki zamanı, zaman avlanisi degen spektakil mene şu kademlerden boladı. Bizi hakikatte şu zamanda yaşayan kahraman, mene şu bizi farzantlarımız için, bizi farzantlarımızı geleceği için matematikadan türlü şuna hangi bir dünyadaki katta derecatlı tanla olagi ab çıkıp şulaga katta katta vurulana katta katta uşa diplomlana ya sazavar bölüşüge sebepçi bölgen insan hakkıdır. Bu insan özünü sağlığını bütün umurunu bahşedirken bana şu kahramanlarımızdan bittersin. Şimdi doğru muammalarını kop yapıramız, muammalarımız kop, lekin keyingi paytlarda şunu bir yechimlarini ham mana akamizdan hozir ozgina yechimini ham eshitdik. Qop endi mana shu yechimlaringizni buni endi u Qorako'ldagi mashhur litsey direktori mana juda o'z vaqtida ham borib o'rganganmiz ham hamma biladi buni. Xo'sh, mana shu fidoi biz endi hozir jadidlarni eslayapmiz-ku. Buni targ'iboti qanday bo'layapti? Buni necha foiz odam ko'rayapti? Qanday qilsak o'sha milliy zamonaviy jadid darajasida taqdim etamiz. Endi o'quvchilar kelishyapti, oddiy insonlar kelishyapti. Hattoki o'sha turmush o'rtoqlari, o'g'illari, hamqishloqlari ko'pchilik kelib ko'rdi bu spektaklni. Ko'pchiligiga juda ham ma'qul bo'ldi. Haqiqatan ham aktyorlarimiz ham juda mahorat bilan ijro qilishdi. Endi men shu targ'ibot masalasi bo'yicha, teatrga qiziqish bo'yicha, teatrni tahlili bo'yicha mana Mehrixon aytib o'tdilarki, uyga borgandan keyin shu teatrni ko'rgan spektaklni tahlili bo'yicha deb. Hozir muammolardan bittasiki, mana shu biz farzandlarimizni taklif qilamiz. Lekin farzandlarimiz ko'pi teatrni ko'rmagan, teatrga kelgandan keyin masalan Usmon Nosirni qo'yib berilganda ularga ba'zi birlariga bu zerikarlik ko'rinishi mumkin. Chunki Usmon Nosir kimligini qanaqa ijod qilgan, nima qilgan, uni hayoti qanday bo'lganligi haqidagi bilimni agar shu maktabda berilsa, maktabda qanaqadir bir darsliklarga kirgizilsa, shu bizning qahramonlarimiz teatrga kelishdan oldin shundan xabardor bo'lib, keyin o'sha spektaklni ko'rsa, uni degi taassurot boshqacha bo'ladi. Shuning uchun o'ylaymanki, ko'p darsliklarga, shu balkim qanaqadir bir yangi darsliklarga ham shuni kirgizish yo'lini o'ylash kerakmi-kan. Endi biz faqat muammoni gapirib, uni yechimi haqida ham qanaqadir bir takliflarimizni bermasak, u muammoligacha qolib ketadi. Shuning uchun men o'ylaymanki, shuni maktabdan boshlash kerak, bog'chalardan degan fikr bo'ldi, to'g'ri fikr bo'ldi. Musiqa darslari, musiqa nimalari bo'lardi biz yoshligimizda ham. Mana shu shuni balkim kengaytirilgan holatda shu san'at darsligi deyiladimi yo bir qanaqadir bir spektakllar haqida, kino haqida, spektakllarda o'ynalgan qahramonlar haqida, qaysi qahramonlar haqida bo'lgan spektakllar, shularni tahlilini shu bolalarga darslik qilib kirgizilsa, keyin har haftada bir marta, juda har haftada bo'lmasa ham 15 kunda bir marta shu teatrlarga shu yoshlarimizni, bolalarimizni agar olib borilsa, teatrga bo'lgan qiziqishi ham va uni tushunchasi ham menimcha ortadi deb o'ylayman. Xo'p, hozir qisqacha reklamamiz bor, keyin muloqotimiz davom ettiramiz. Xo'p, biz jonli efirga qaytdik, reklama o'z nihoyasiga yetdi. Sizga yuzlanamiz, balkim yoshlarning qalbida shu narsalarga bir manzaradan endi tahlil qilishdan sekin boshlasak yaxshi bo'lardi. Marhamat. Umumiy manzarani aytayapman men. O'zi umumiy manzara haqida gapiradigan bo'lsak, o'zi hamisha haqiqatni gapirgan inson yomon ko'rilganda, hamisha haqiqatni gapirgan inson jon kuydiraman degan, ya'ni o'sha hammaga tushunarli bo'lganda patriotlik qilaman degan, shu vatanni zarrasimanmi, shu vatanga xizmat qilamanmi, kasbim ila xizmat qilyapmanmi, vatan himoyachilar kuni dediga, vatanni kim himoya qiladi? Faqatgina bizni o'sha askarlarimiz emas, har birimiz vatan himoyachimiz kasbimizdan kelib chiqib aslida.
Biz san'atkorlarga nega yuzlandilar yurtboshimiz? Yurtboshimizni bizaga berayotgan mehridan, bizni boshimizni silayotganidan xijolat bo'lib ketamiz. Nega xijolat bo'lamiz? Biz yurtboshimizni mehriga, yurtboshimiz kelajak yoshlarniki, yoshlar deb mehr ochib, quchoq ochayotganiga munosib javob qaytaryapmizmi? Mana shundan xijolat bo'lib ketaman. To'g'risi shaxsan o'zim mana teatrda ustozlar bilan birga ishlayapmiz, ustozlarni izidan qadam qo'yyapmiz, ustozlardan o'rganyapmiz, o'gitlarni olyapmiz. Bular sahnada ijro etayotgan rollarga havas qilyapmiz. Bular ijro etgan rollarni ijro etgimiz keladi, ijro etyapmiz ustozlarni ko'magi bilan albatta. Lekin yurtboshimiz 22 dekabrda ma'naviyat va ma'rifat yig'ilishini kengaytirilgan kengashida o'sha yig'ilishda men ham ishtirok etdim rahbarimiz bilan birgalikda. Nega san'atkorlarga shu darajada katta va qattiq e'tibor qaratdilar va murojaat qildilar va iltimos qildilar va bizga ishonch bildirdilar. Chunki san'atkor ahli nafaqat teatr aktyor aktrisasi, butun san'atkor ahli jamiyatni ichiga kirib, jamiyatni o'ziga qarata oladigan shaxslarmiz. Endi biz qanaqa qaratyapmiz? Mana muammo, masala qayda? Biz xalqni qayerga qaratyapmiz? Nimaga qaratyapmiz? Qaysi saviyaga qaratyapmiz? Nima biz xalq san'atkorni izidan ergashadi? Biz nimaga ergashtiryapmiz? Vijdon bormi ayrim san'atkorlarda, qo'shtirnoq ichidagi san'atkorlarda, vayinchilarda? O'zi yaqinda bir xayol fikr keldi, shu yosh teatrimizdagi aktyorlar bilan birgalikda biz ayrim blogerlarga qarshi chiqsak degan bu fikir o'zimda keldi. Va hali buni yoshlarimizga aytmadim yoki rahbariyatga aytmadim. O'sha blogerlarimizni izidan bizning yoshimiz, bizning yoshlarimiz, jamiyatimiz shunga ergashyaptimi? O'sha blogerlarimiz nimani olib chiqyapti? Va o'shalarga biz iltimos, biz yoshlarni sizlar buzyapsizlar. Mana shu joyini qirqib bir joyga qo'yib chiqarilsa ham yaxshi bo'lardi. O'zi aslida chiqaramiz. Blogerlardan iltimos qilaman. Blogerlar yurtni yosh avlodni ongini buzmanglar. Junpaypoq bo'lib ketdi hamma yoq. Qachon qarasa junpaypoq, junpaypoq, junpaypoq. San'atda saviya bor. Har bir inson o'zini saviyasi bilan chiqarkan. Bu san'at, bu teatr, bu ma'naviyat o'chog'i, bu san'at oyna. Insonlarga misol uchun oyna deganimki, har bir inson, har bir shaxs tomosha qilayotganda o'zini ko'radi. Sahnada men rol ijro etayotgan bo'lsam, qaysidir o'tirgan qahramon menda o'zini ko'radi. Ustozlarimiz aytishadi, tomoshabinlar kelib o'tirgan vaqtda o'zimizda ham bo'lgan. Suv ichib turgan bo'lsa, baklashkasini otib yuborgan. Nega ta'sirlanib ketganidan? Yana ustozlarimizdan eshitganmizki, qaynana kelin o'tirganda, voy, oyi sizni ko'rsatyapti deb o'rgan kelin. Beixtiyor. Nega? Chunki shu qaynanani zulmidan qiynalgan, beixtiyor og'zidan chiqib ketgan, oyi sizni ko'rsatyapti deb. Mana bu tarbiya emasmi? Oyna tarbiya. Endi blogerlarimizga iltimos qilsam, chiroyli bir san'atni olib chiqsa, chiroyli bir ma'naviyatga, ma'rifatga xizmat qiladigan roliklarni olib chiqsa, jamiyatimiz, yoshlarimiz shularni izidan borsa, qahramonlik emasmi bu? Qayerdagi bir bo'lmagan mavzularni olib chiqsa-da, kichkina-kichkina yosh-yosh bolalarimiz shularga taqlid qilib ketyapti-da. Yaqinda bir qaysi kanal ekanligini endi aytish o'rinli emas, shart emas. Har bir kanalimiz yangi yil oqshomlarini o'tkazdi. Shunaqangi og'riqli nuqtalar bo'ldiki, blogerlar qo'shiq kuylamaydi. A demagan umrida chiqib qo'shiq aytyapti. Xafa bo'lmaylamandan blogerlar. A deyishni o'rganib, keyin chiqib qo'shiq aytish kerakmi? San'atkorlar nima qilib yuribmiz? Biz qo'shiq aytmasak, biz rol ijro etmasak, kunimiz, davrimiz, san'atimiz blogerlarga qoldimi? Nima qilish kerak bularni? Yaqinda yig'ilishda Ozodbek Ahmadovich bilan bo'lgan yig'ilishda taqiq qo'yolmaymiz. Biz taqiq qo'yolmaymiz million jamoasiga yoki boshqa o'sha haligi KVNchilar jamoasiga yoki blogerlarimizga taqiq qo'yolmaymiz degan gap so'zlar bo'ldi. Iltimos qilindi o'sha yerda. Televizionadagi seriallarimiz haqida gapirildi. Boshqa san'at shu blogerlar haqida tanqid savollari bilan murojaat qilishdi Ozodbek Ahmadovichga. Lekin bu so'zni misol uchun ko'p joyda aytdilar. Ustoz, tanqid qilyapsizlar. Lekin umrimda tushgan emasman shu millionga yo boshqasiga. Lekin o'zingizlar taklifnoma so'rayapsizlar.
tanqid qilayotgan kattalarimizni o'zi taklifnoma so'rayapti. Bormi taklifnoma tushgani deb. Mana bizani fojiamiz qayerda. Gapirilayotgan gaplar xafa bo'lishmasin. İltimos kimlargadir balkim tegib ketdi. Nimaga bu shaxsiy fikringiz? Lekin nega gapirilayotgan gaplar qaysi yig'ilishda bo'lishdan qat'iy nazar? Kimni yig'ilishda bo'lishdan qat'iy nazar? Gapirilayotgan gaplar nega bo'ldi, qildi, chizildi, imzo mana bu sana mana bu yil deb qog'ozlarda qolib ketyapti? Nega buni natijasi bo'lmayapti? Buni natijasini kim qilish kerak o'zi aslida? Nega o'sha shaxslar buni natijasini qilmayapti? Nega ishlamayapti? Bizni teatrimiz o'z joyida o'z ishini qilib, nima jamiyatimizga kerakli mahsulot kerakli asarlarini, tarbiyaviy asarlarini olib chiqishda harakat qilyapti. Komediya deyapmiz. Komediyani asarlarini ham o'zini dardi bor aslida. Aslida kelib kulib ketyapti, lekin kimdir shundan dars olib ketyapti, kulib ketyapti, ichi yig'lab ketyapti. Negaki, o'sha komediyani ham o'zini dardi bor. Dardi bor. Lekin bachkana komediyalar ham bor. Unga endi misol uchun biz san'atkorlar yo'l qo'ymasligimiz kerak, lekin blogerlar yo'l qo'ysa yoki million jamoasi yo'l qo'ysa, ularga ruxsat berilishi kerak ekan, ularga erkin ijod ekan. Bu qanaqasi? Buni qanaqadir to'xtatish yo'llari bormi, yo'qmi? Kim javob beradi? Javob beradigan mas'ul shaxslar bo'lsa, shu narsaga qarash kerak-ku. Endi va nihoyat yetib ham keldik-da, shu qadar san'atni qulatadigan darajaga kelgan shaxslarga nega biz to'siq qo'ya olmasligimiz kerak ekan? Nega shu insonlarga nega katta sahnani berib qo'yamiz? Nega shu albatta, nega shu insonlarga qandaydir bir murojaat ila chiqa olmaymiz? Vijdoninglar qani deya olmaymiz? Bir kun bir qarang, saviyani qarang. Qayerda edi hozir eslolmayman, bir jurnalist savol beryapti. San'atkorlarimizga, yuqori darajada turgan san'atkorlarimizga, san'at uchun mana shuncha kiyim kechagingizga, bir kunligingizga qancha ishlatyapsiz desa, $500, $1000, unday-munday deyapti. 2000, 3000 deyapti. Ey baraka topkur. Shu savolni berishga seni vijdoning qiynalmadimi? Va o'sha san'atkorimizga aytmoqchiman, xafa bo'lishmasin shu san'atkorlarimiz. 5000, 3000, 4000, tuflim 2000, duxim 5000, 6000 deganlar xafa bo'lishmasin. Shuni aytgani vijdoni qiynalmadimi? Bizning oddiy xalqimiz shularga havas qilyapti, shularning orqasidan ketyapti. 5000 ga duxo olaman, $300 ga duxo olaman deb bizning yosh yigit-qizlarimiz nima qilyapti? Qaydan pul topyapti? Nega? Siz menga savol bering. İcat gelecekte, qaysi icadiyiz bilen muhlislerini lol qaldırmoqchisiz deb savol bering, baraka topkur deb qaytib javob qaytarmasdan 5000, 3000 deyishga uyalishma yaptimi? Yo bo'lmasam shu jurnalistimiz kelajakda siz qaysi qo'shig'ingiz bilan muxlislarni o'zingizga rom tarixda qolasiz. Ha, targ'ib nimani targ'ib etmoqchisiz deb savol bersa bo'ladimi? Saviya qayoqqa qarab ketyapti? Seriallarimizga qaytadigan bo'lsak, juda ham og'riqli nuqtalarimiz. Bo'lsa bo'lar. Nima bo'lsa bo'lar. Soni bo'lsin, sanog'i bo'lsin, 100 nechta bo'lsin, 200 nechta bo'lsin. Sifatga kim qaraydi? Sifatga kim javob beradi? Har bitta televideniyaning rahbariyatiga murojaat qilmoqchiman. Sifatga kim javob beradi? Bizning yoshlarimiz shuni ko'ryapti. Qaynana qaynata bitta o'tirib ko'ra olmaydi serialni. Chunki nima uchun ko'ra olmaydi? Kelini uyaladi, qaynatasi uyaladi. Shu seriallarni, ayrim seriallarni kelinki, ayrim rejissyorlarni hammasini aytsa kimlargadir tegib ketmasin. Chunki nima uchun? Haqiqatda ijod qilayotganlar bor, kam. Kam. Ularga yo'l yo'q, bilasizmi? Mana endi mana shu yerda hozir aytsam. Bir serial oldik. 15 qism chiqdi. 15 qism chiqdi. Biz ijod qildik. Biz ijod qilgimiz keldi. Biz o'sha serialda qahramonni ko'rsatgimiz keldi. Chin do'stlikni ko'rsatgimiz keldi. Vatanparvarlikni ko'rsatgimiz keldi. Chin muhabbatni ko'rsatgimiz keldi. Halollikni, poklikni ko'rsatgimiz keldi. Ustozlarimiz o'ynashdi. Lekin nega televideniyaga olib borganda televideniya aytayaptiki, 18 plus bormi orasida? Baraka topkur, 18 plus nimaga kerak? Farzandingga 18 plusni ko'rsatasanmi? Asli ko'rsatishmaydi. Asli ko'rsatishmaydi. Asli umuman unaqa narsalarni ko'rsatishmaydi. Lekin xalqga ko'rsatyapti. Xalq seni farzanding emasmi? Achinib ketamiz-ku. Yurtboshimiz aytayaptilar, kim menga kamarbasta bo'ladi deyaptilar. Mana biz yurtboshimizga kamarbastamiz. Biz yurtboshimizga qanot bo'lamiz deyapmiz. Lekin qachonki seriallarimizda mana shunaqangi narsalar bo'lib turgan bo'lsa, bizning yoshlarimizni bitta inson, ikkita, uchta, to'rtta, beshtasi qaytara olmas ekan. Biz ko'pchilik kuch bo'lib harakat qilishimiz kerak ekan. Lekin ko'pchilik kuch bo'lib harakat qilaman desangiz, kimlarnidir ko'ziga yomon ko'rinar ekansiz. Bir-birimizga mehr oqibat bo'lmasa, bir-birimizni qadrlamasak, bir-birimizga chiroyli munosabat qila olmasak, bir-birimizni sahnadagi ijodimizni ko'rib olqishlay olmasak, haqiqatda tan bera olmasak, bu qanaqasi?
sizga katta rahmat, hozir to'xtang. Mana endi men sal Xudoga shukr shu ko'rsatuvni qilganimdan salgina o'zim men sizni qo'llab-quvvatlayman. Yomon ko'rinaveraylik. Yomon ko'rinyapman. Lekin Xudoga yomon ko'rinmasak, xalqqa yomon ko'rinmasak bo'ldi. Bu siz aytgan seriallarni men shunday tushunaman-da. Men yana endi meni tilim bormaydi. Birinchidan men ayollarni, qizlarni, kelinlarni to'g'ridan-to'g'ri askiyada haqorat qilish buni gunoh juda og'ir. Albatta. Agar boshqa musulmon mamlakatda o'zbek ayoliday haqorat qilsin, bu haqorat. Albatta. Haqorat bo'lganda ham og'zaki haqoratdan dahshatli haqorat. Lekin hamma jim mayli o'zi biladi. Mana shu dori olib kelib o'ldiryapti-yu yosh go'daklarni. Mana shu siz aytgan 18 plusni tiqib musulmon mamlakatni tomoshabinlariga. Endi ularga reyting kerak ustoz. Ular imkoniyati bor, pul kerak. Shu seriallar ham yoshlarimizni ma'naviy nuqtai nazardan o'ldiryapti. O'ldiryapti. Nimaga ajrim ko'p? Nimaga ko'p? Chunki nimaga xiyonat ko'p? Yoshlarning ichida shunaqa, chunki u targ'ib qilinyapti. Chunki u san'at olamiga siz aytgandek kirib keldi. Nimaga kirib keldi? Chunki tanqid yo'q. Sizga o'xshagan men ming rahmat. Sizni hamma gaplaringizni men rejissyordan iltim. Undan qo'rqmaslik kerak. Yo'q, men qo'rqmayman. Bu haqiqat uchun kurashganlar hamisha javobgar bo'lib kelgan. Albatta. Yana bilasizmi, biz shu yoshga yetdik. Endi ustozlarimiz Alloh rahmat qilsin, Mirza Azizov ustozimiz jon kuydirib gapirsa, biz yoshlik paytimizda bundan bir 5-6 yil, 7-8 yil oldin jon kuydirib gapirsa, ustozimizga qarab turar ekanmizda, ustozga shu nimaga kerak ekan deganmiz. Men bilan chiqardi rahmatni. Har kun chiqardi. Siyosatchi edi u, Xudo rahmat qilsin. Haqiqatdan mana shu 2-3 yillikda tushunyapman, ustozning ahvoliga tushdim. Ustozga nimaga kerak ekan o'sha narsa deganlarimizga hozir men pushaymon qilyapman. Nega? Chunki biz vaqtimizni bekorga sarfladik. Vaqtida o'qimadik, vaqtida tushunmadik. Nimani tushunmadik? Vatanparvarlikni tushunmadik. Agar inson vatanparvarlikni tushunsa, agar qolgan hamma narsani tushungan bo'lar ekan. Hamma narsani, eng oliy tuyg'u vatanparvarlikni tushunishimiz kerak ekan va biz mana shu vatanni zarrasimizmi? Vatanga qanday xizmat qilyapmiz? Nima bilan xizmat qilyapmiz? Va to'g'ri xizmat qilyapmizmi? Qayerda xato qilyapmiz? Qayerda to'g'rilanishimiz kerak va biz qanday namuna bo'la olishimiz kerak degan savollar mana bu yerni qiynasa insonni. Mana shundagina jamiyatimiz boyir ekan. Nega bizga yurtboshimiz san'atkorlarga yordam beradi? Sizlarga ishonaman deb shu yig'ilishni san'atkorlarga bag'ishladilar. Chunki yurtboshimiz ham ko'rib turibdilar jamiyatimiz qayerga qarab ketayotganini, yoshlarimiz qayerga qarab ketayotganini, qaysi jarlikka kelayotganimizni, o'zi jarlikka ana mana tushib ketishimizni ko'rib xalqimizga, ya'ni kim san'at ahliga murojaat qildilar. Chunki san'at ahli haqiqatda tibbiyot yoki bo'lmasam boshqa bir anaqa raqam foyda uchun olib keladi-da dorini. Bularga ham pul kerak, reyting kerak. Raqamlar bilan paydo bo'ldi bir reyting degan. Albatta. Mana misol uchun san'at ahliga murojaat qilinganini sababi biz xalqga yaqinmiz. Albatta. Qalban, ruhan yaqinmiz. Raqamlarda emas. Biz ular bilan so'zlashib, dildan yetkazamiz. San'atkorlarni xalq tezda ilg'iydi. Tezda oladi, tezda ergashadi san'atkorga. Shu uchun yurtboshimiz bizga ishonch bildirdilarmi? Endi mana shu ishonchlarni oqlash uchun biz yo'lga chiqqanmiz. Xizmatdamiz, xalqimiz uchun, yurtimiz uchun xizmatdamiz. Lekin seriallarga yana bir bora aytmoqchimanki, 15 seriya chiqib qolgan bizni serialimizni olishmadi. Bu yerda qahramon bor. Mehrapala o'ynagan, ustozlarimiz, hamma katta ustozlarimiz o'ynashgan. 15 seriya qahramon bor. Qanaqa qahramon bor? Bizni suvda cho'kib ketgan ayrim fuqarolarimizni qutqaruvchi guruhi. Rosa ko'payib ketdi internetda bundan bir 2-3 yil oldin. Kelin ikkita bolasi bilan o'zini tashladi, yosh qiz o'zini tashladi, suvda bola cho'kib ketdi, topilmayapti u bola, ona topilmayapti, murdasi chiqmayapti degan muammolar ko'payib ketganligida biz mana shu qahramonni, xalq qahramonini olib chiqqandik serialda. Fahsh qo'shdiyapti 15 plus deganlar, uyat sahna qo'shdiganida. Shunaqada? Bormi shunaqa joy deb so'ralgan.
Mana, mana sanat sizga. Qay darajaga? 18 plus bo'lmagancha o'sha serialda olmadi. Mana men eshitdim shu voqeani. Televizorga borsa shunaqa joy bormi yo'q? O'zbekistondami yo boshqa mamlakatdami? O'zimizdami? Bu O'zbekiston kanallarimiz. Bu yo, biz O'zbekiston Milliy televizorida O'zbekistonda kanalimiz. O'zbekistonda. Xususiy kanallar. Xususiy kanallarimiz. Xususiy kanallarimiz. Kanalimizga olib borgan, ya bunaqa kerak emas bizga. Bizga faqat o'sha faqs tarim qoladigan sahne bo'lsa olib kelgin degan. Men eshitdim shu narsani. Chunki hamkasblarim o'ynagan shu narsada. Endi Qudusga bitta narsa gap ochadi. Yo, bunaqada tomoshabinni biz qurbon qilib qo'yamiz. Uzr, marhamat. Yaqinda Do'rmon qara shu Do'rmon tomonda bir ziyolilar davrasida o'tirib qoldim. Bitta domlaning gaplari shunaqa ta'sir qildi menga. Uyga kelib uyqularim qochib ketdi. Hozirgi axborot lashkari deyapti. Chingizxonni lashkardan 100 sandan kuchli bo'ldi dedi hozir. Qo'pol qilib aytganda 30 yil 40 yil xalqni tiqadigan joyga tiqib tashladi deyapti. Endi oddiy misol mana shu hamkasbimdan kelib chiqib gapirmoqchiman. 10 yil o'rta maktabda o'qidim, behisobchilik. 7 yil maxsus musiqa bilim yurtida tahsil oldim. 5 yil institutda o'qidim. Oman Abdurazoq kursida. Endi qarang. Men pul berib rol o'ynashim undan ko'ra men o'lganim yaxshi. Yaqinda bittasi chaqirdi. Men sizni hurmat qilaman, mavzuni sponsorlik qilyapman, bitta serial olinyapti, shunga keling, sizni anaqasi tushadi. Tipajingiz tushadi. Boshqa sizni taklif, men xohladim shu narsani, restoranga uchrashing, men aytib qo'ydim dedi. Bordim. Keling akajon, yaxshi biz kutib oldik, o'tirdik. Boshqa serial, bosh rollardan biriga sizni ko'rdik, rasmingizni ko'rsatishdi, shu o'tdingiz probadan. Ha, yaxshi. Serialimiz O'zbekistonda va Turkiyada bo'ladi dedi. Yaxshi, agar Turkiyada bo'lsa men uncha kamchiliklarga misol uchun yordam berish mumkin. Chunki u yerda o'rtoqlarimiz bor, do'stlarimiz bor. O'zimiz safarga ko'p borib turamiz u yoqlar. Misol uchun kerak narsalar men yordam berishim mumkin dedim. Va zo'r-ku dedi. Gereyna kim dedim. Desam, "A Gereyna bitasi" dedi. Umuman san'atga aloqasi yo'q. Xullas sponsori u yoqda, Dubaydami, qayerdadir bitta sponsori. Uni 2-mi, 3-chi anaqasi ekan. Shu Gereyna ekan. Endi qarang endi xotini demak, xotini deb bo'lmaydi, anaqa do'sti deylik qo'shtirmoq. Dahshatli savolni qarang. Xo'p, men sizga shu rolni bersam, siz menga nima qilib berasiz dedi. Men tushunmadim gapingizga dedim. Men sizga shu rolni bersam, siz menga nima qilib berasiz dedi. Nima qilib berishim kerak sizga desam, shu Turkiyada misol uchun gasinsamni ko'tarasizmi, yebichni ko'tarasizmi, samolyotni ko'tarasizmi dedi. Endi asosiy gap ayta olmayman, bitta gap aytdim. Men seni serialingga ham dedim, o'zingga ham dedim. Tushunardim. Qochib ketdim. Men bitta endi bu dahshatli narsada qarang. Albatta, kino oliy ma'lumotli bo'lib, men endi pul berib meni kinoga. Men kechdim o'shanaqa kino bo'lsa. Demoqchimanki, men televizion rahbarlardan har bitta kanalda rahbardan bitta narsani iltimos qilmoqchiman. Qaysidir bir chisoni vaqtini qo'ysin-da. Mana shu chisodan keyin endi baribir bo'lmaydi bu narsa bo'lmaydi-yu, bo'lmasa ham aytib qo'yishim kerak, mana ichimda dard bo'lib qolmasin. Har bitta rolingni, aktyoringni haqiqatda shu professor bo'yicha o'qiganmi yo'qmi? Yo anov kosmetolog o'ynaganmi, yo anov bir qatti yo bir qiz kelib o'ynaganmi? Shu narsani kechish kerak. Qudus aka kechmasa boru, hali ham kechmas. Yo, bu narsa hali ham kechmas bu narsa. Bo'lmaydi, chunki bilasizmi nima nega bo'lmaydi? San'at muqaddas-ku aslida. A san'at oyoq ostiga bo'lishdi-ku. Tomoshabinlardan ham eshitib qoldim. Shu haligi endi o'rtog'iga pul beradi, kimdir haligi siz aytgan san'atga aloqasi yo'q. Bir boyvachcha keladi. Kim o'ynaydi? Mani navaram o'ynasin deydi. Men uy kerak emasalarga syomka qilsam, men uyimni beraman, navaram o'ynasin deydi. Choy pulingni beraman deydi. Bir narsa. Bo'ldi, unga bu nafsochi rejissyorga qarang, oldingi kinolarimiz nima uchun zo'r chiqqan? Qarang, bu islomda ham bor-da, niyatingga qarab degan narsa bor-da. Oddiy mana kichkinagina bir epizodik rol bor, Maryam Yoqubovani. Mana besh og'ochda olingan. San'at devoni yalang'ochaligi ko'ldan chiqib ketsa astag'firlo, bu nima yurish deydi? Kichkinagina Maryam Yoqubova. Ha, kichkinagina epizodda xalq artisti o'ynagan. Chunki rejissyorda niyati bitta bo'lgan. Men san'at yarataman, kino olaman degan uchun mana kino yaratildi. Hozirgina nima niyati? Pul qilsam deydi. Bitta chiroyli qalam qosh topadi, sponsoringga ayt deydi. Nechta bera olay dedi? 3000, 5000. Achinarli holat. Qudusiga bu narsani gapirish kerak, kimdir gapirish kerak. San'atga xiyonat. Nimasiga kelib qoldik? Men aytdim, ma'naviy o'latni targ'ib qilish bu. Aytyapman-ku, o'sha shu yozuvchilarimiz aytgandek, hozirgi axborot lashkarlari, o'sha kirib kelgan lashkari Chingizxonni lashkardan 100 marta kuchli deyapti. O'sha faqsh, mana o'shani ko'rdim, bu shayton lashkarlari deyapti. Mana o'shani ko'rdim, men o'zim qachongacha qo'yish kerak bunga. Keyin yana bitta narsani men aytib o'tmoqchiman. Yaponiyada, Tokioda bir
bitti halat cüdü kop uçurttum da bala bilen kızlar iki mano ki yürüyen kızlar başı cüfledi kop gördüm. Uyada bir adı gördüm da kim bir soru arman dedim de kim ahir metroda soradım. Hani biz gittimizden. Şöyle ne mümkün şuna kini bir yürüttü dedim. Bizde bir udum var dedi. Yigit bilen kız unaştırılgan günü dedi. Milli kiyimimiz kiyip Kabuki tiyatrga spektakl ko'rgan kerak dedi. Ana. Mana. Ana san'atiga bo'lgan muhabbat. Ana yaponlar bo'lgan muhabbat. Mana. Mana. A bizda unashtirilgan bola endi bizdan shunaqa qilmaganmiz, lekin tasavvur qiling, unashtirilgan bola yoki qiz atlas ko'ylak, atlas lozim do'ppilar deb yaqta choponlarda ko'cha yersin. Tinchlikmi dedi. Ya yarim yalang'o chiqsa qarz chunki shunga o'rgatildi-da. Xo'sh, marhamat. Endi sizlar fikr bildirmasalaring hamma jim tursa bu oxiri fojia bilan tugaydi. Qaysi ma'naviy fojia bilan tugaydi? O'zi qisman boshlandi. Ma'naviy fojia bilan tugaydi. Shuning uchun ham men sizlarga dalda berib, o'shaning uchun ham men qatnashganman. Prezidentimiz ikkita vazirlik bor. Bittasi mudofa, bittasi silar. Xalqni ma'naviyat mudofa ochiq, lekin mana bu siz aytgan lashkarlar bular radiatsiyada kirib kelyapti-da. Bu juda xatarli. 18 pul kirib kelib bo'ldi. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum deymiz aziz yurtdoshlarga. Qudus aka, siz aynan shu munosabat ko'rsatuv loyihasi bu aynan ustozlar, ota-onalarimiz, ziyolilar ko'rishadi. Bu ko'rsatuv hamma ko'rsatuvda ommalashgan. Ommalashishni xohlaydi har bitta kanalda, har bitta loyiha. Endi sizning loyihangiz bu Qudus aka, bu maqtash emas, bu ziyolilar umuman shu o'zini sohasini, shu jamiyatda o'zini daraja darajasiga erishgan bir o'zini anglagan insonlar ko'rishadi va buni mag'zini chaqib olishadi. Endi ustozlar to'g'ri gapirishdi va hamkasblar, tengdoshlarimiz. Endi san'at, teatr o'zimiz haqimizda aytadigan bo'lsak, endi bizni ham ota-onamiz san'atkor, professional maqomchi, sozanda balkim ko'rib turgan bo'lishlari mumkin. Misol uchun men ota-onamdan haligacha qo'rqaman, uyalaman ustozlarimdan. Chunki shu vaynerlik qilish yoki yengil-yelpi narsalarni kunida 100 xillini ishlab chiqishimiz mumkin. Lekin uydagilar urishadi bizni, ustozlar oldida uyalamizda. Endi seriallarga keladigan bo'lsak, shu pandemiya paytida ota-onamiz oldida oilaviy o'tiribmiz. Endi otam Nurbek, mana katta bir teatrda ishlayapsiz o'g'lim. Nima deysiz, mana pandemiya boshlandi, chet el seriallari boshlandi. 5ta singlim bor. Allohga shukr, uy joylik qildik. Mana onangiz, singlingiz, kelinlar serial ko'rish boshlashdi. Chiqib turinglar, boshqa uyda ikkalamiz gaplashyapmiz. Mana turk seriali ko'rdik. Iltimos, ota, shu serial uydagilar ko'rmasin, ayollarimiz ko'rmasin. Endi bilib turibdi, bilib savol beryaptilar ota. 5-6 ta ayol, 5-6 ta erkak bir-birini ayolini uylanadi, bir-birini singlisiga, xotiniga. Dadam aytdi, shu serialmi shu? Mohiyati, maqsadi nima buni? Shu iltimos uydagilar ko'rmasin ota. Ertasi kundan boshlab shu seriallar ko'rilmadi. Endi u chetni madaniyat targ'ib qilinyapti. Endi o'zimizni qarang, bir ustozimiz aytyaptilar, navaram bilan shu Amir Temur haykalining atrofida sayr qilib yurganimda, doda, doda, qarang, ana jumon. Ana. Qaysi jumon? Ana jumon. Ot ustida turibdi jumon. Bu hayotiy voqeani aytyapsiz. Amir Temur bobomiz haykalini jumon deyapti. Kinoda ko'rib qolganda bolani aybi yo'q. Endi bu yerda kimda ayb deb o'ylaysiz? Bu juda bir og'riq, og'ir edi-da. Yosh bola Amir Temurni bobomizni tanimaydi. U jumong deyapti. Amir Temur ko'rsatib jumong. Kimda aybi degan savolingizga men siyosiy nuqtai nazardan javob beraman. Bu bizda aybimiz. Jamoatchilikda aybi. Mutasaddilarning aybi. Nimaga? San'at bu eng qudratli kuch. Bu shunday qudratli kuchki millatni buzib yuboradi ba'zan bitta kino. O'sha siz haligi 5 kishi o'tirib endi qo'pol bo'lsa ham o'sha almashadi umr yo'ldoshlarim dedingiz-ku. Juda g'alati. 10 marta qo'yilsa ko'p kishini ongi ostiga kiradi. Shuning uchun bu muqaddas dargoh muhofaza qilinishi kerak. Bu atom bombasidan ham kuchli, buni men aytmadim. Buni Abdulla Qahhor aytgan, faqat uni o'tin yorishga sarflamaslik kerak. Chunki ochib berib qo'ydik eshiklarni, kirib keldi.
Bo'ldi. Endi men hozir nomonom aytmayman, Qutuz aka, ustozlar kechirasizlar. Endi ustoz Erkin Komilovning gapi bor. Oq ko'ylak qolishimda uchrashuv bor, peshinda bo'lib ketib qolyapti, bolam dedilar. Endi san'at shunaqa emas bu. Endi uzr kechirasizlar, mana formulasi bor san'atning ham. Har bitta narsa qonun qoida hammasi qilingan. Aktyormi, xonanda ham, ijodkor ta'sir hayratlantira olmasa, ta'sirlantira olmasa, larzaga keltira olmasa u san'at emas. Ruhiyatga ta'sir qila olmasa san'at emas. Endi men tushunmayman, katta bir sahnada beldan pastida odamni belidan pastida shu fahsh haq aralashtirib aska qilishyapti, qiziqchilik qilishyapti. Men bitta narsa qiziq, shu konsertga ota-onasi tusharmikan shu yigitlarni, shu qizlarni, ayoli, opa-singlisi. Shu mana men konsert beryapman. Birinchi qatorni o'tkazisharmikan shu konsertni otasini, onasini ko'zini oldida shu gaplarni. Mani nazarimda shu biz orzu qilamiz spektakllarga. Chunki ular o'zi shunaqa tarbiya bergan. Ma'naviy ongi past. Ya men ota-onamiz chaqiramiz, premyera qilamiz. Konsert bersak, Xalqar do'stlik saroyida har bitta san'atkor orzusi birinchi qatorda ota-onasini chaqirib gullar ber, mana meni otam, meni onam. Endi u konsertda ukida borib shular gaplasharmikan bir o'zaro bir ota onamga ertaga men konsert beryapman. Birinchi qatorda onasi, singlisi, otasi o'tiribdi tepada oldi, ketdi shu gaplarni gapiradimikan? Keyin ular konsertdan chiqib anaqa ham o'qishar ekan, bir taqvodor namozxon yigitlar ekan. Bu yerda sal mantiq boshqacharoq bo'lmayaptimikan? Sahnada qilayotgan ishing bilan hayotdagi men tushunmadim. Men endi millatni vakilini aytmayman, uzr, hozir reklamamizni oldindan aytib qo'yaman. Bir boshqa millat vakili armiyada xizmat qilganimiz shuni ko'rib endi men bilan do'st bo'lganda Toshkentga kelgan, mehmonlar qilganmiz. Buni dedi, men o'zim borib tartibga endi hali o'zimga aytayapti. Sizlarni xalqni bunaqa qilmasin dedi. Nima haqida gap ketyapti dedi. Yo dedim, bu ayollar haqida emas, san dedim. Tushunmaysan, bu askiya ayol haqida emas dedim. Bu majoziy obrazda dedim-da, lekin ichim zil ketdi. Chunki bu meni onam, meni qizim, sizni xotiningiz. Endi sal pal aqli kirgan norasida go'daklarga o'sha siz aytgan haqorat, fahsh, endi tajovuz deymizmi? Marhamat, reklama. Hozir, hozir. Qo'sh, marhamat. Jonli efirga qaytdik. Endi Qudus aka, qarang. Mana hozir aytayotgan hamma hamkasblarning gapida 100% jon bor. Buni men hozir gapim boshida aytdimki, shu bog'chadan tarbiyani boshlash kerak deganim, bu bejizga emas. Shu nima uchun Amir Temur to'g'risida? Yoki bizi katta-katta buyuk siymolarimiz to'g'risida multfilmlar yo'q. Ana multfilmlarda o'sha kuchini, kuchini, qudratini, bolalari o'shani ko'rib tarbiya olsa shundagina jumon demaydi u. Jumon demaydi. E bu deydi, bizi Amir Temur bobomiz deydi, boshqa deydi. Shuning uchun o'sha bog'chadan, o'sha maktabdan o'sha bolalarni tarbiyalab olishimiz kerak. O'shandagina keyin badiiy savet. Men shu gapingizga qo'shilmasam maylimi? Qani? Mutlaqo qo'shila olmayman. Xo'sh, chunki biz yosh go'daklarga bog'cha, vatanparvarlik, fidoilik haqida to'g'ri aytdingiz bu singlimiz, qizimiz. A bu yoqdan butun quyunday 18+ yopirilib kiraversa, ko'rsatuvlar, menga yer topib bering, menga xotin topib bering, kim bu yoqda prямой efirda so'ksa bir-birini, ayollar so'ksa. Siz endi bog'cha deyapsiz, unda bog'cha chippakka chiqib ketadi. Oldin muhitni tozalash kerak deb, meni fikrim. Shuning uchun savoldan qochmang. Lariga bolalarimizni haqiqatda yoshligidan tarbiya qilish kerak, lekin biz qanaqa tarbiya qilyapmiz? Internet olami kuchayganda ovozing o'chib tursin, mana bu telefonni o'ynab turgin, deyapmiz. Xuddi shundoq. Bolalarimiz u telefondan nimani ko'ryapti? Mana ahvolimiz. Kursdoshim aytganlaridek, ota-onasi ko'rarmikin shuni deganda, ota-onasi faxrlanib ko'radi. Ma'naviyat bu ma'naviy bo'shliqda-da ular, ma'naviy bo'shliq. U ma'naviy bo'shliqni biz san'atkorlar to'ldirishimiz kerak deb kuchanamiz. Lekin jamiyatda ma'naviy bo'shliq bo'lgandan keyin faxrlanadi farzandi bilan. Gaplarni gapirish uchun yoki bir biroz atrofda bo'layotgan muhitni bilish uchun bir katta kalla kerak emas.
Hammamiz ko'rib turibmiz. Hozir hamma uyalib tortinib turibdi. Misol uchun hozir gapirsak, rostalab gapirsangiz, o'sha qaysidir jamoalar, qaysidir kanallar xafa bo'lishi aniq. Buning uchun hozir hammaning fikri biz xafa bo'lishdan qo'rqishimiz kerakmi? Yo, istihola bor, o'zbekchilik borda, asab. Kursoshim bo'ladi, ozgina erkin siqinib gapiray. Men Amir Temurni jumoy degani yig'lagim keldi. Albatta. Amir Temur jumoy degani jumoy yo'q obrazi. Necha asrlik Amir Temurga qarab jumoy dedi ya yosh bolacha. Yo, nimaga siz bo'yadingiz? Qanday bir kimdir xafa bo'lish kerak, istihola qilasiz. A qachon biz fikrimiz? A bolalaringizni 18 plus bilan zaharlajman desa siz xafa bo'lasiz. Gapirmay, ana shuning uchun shu fojiyaga shu olib kelyapti. Jumon deydiganga olib kelyapti. Xudoga bizning teatrimiz, xudoga shukr, ustozlar bor. Bu maqtanish, baland parvoz gap emas. Hozir Baxtiyorjon uzr so'rayman. Teatr o'z ishini qilyapti. Endi teatr qay darajada, masalan, o'zining muxlislari bor, mana ustozlar o'tiribdi, ko'p gapirayotgan bo'lsa. Yo'q. Biz ustozlarni o'rganamiz haligacha. U teatrda mana kim aytdi hali amaki taksida keldim. Qayerda ishlaysiz o'g'lim? Beshog'och muqim teatrida. Teatr bormi hali ham? Amakijon siz shu yerda tug'ilgansiz, Chorchida tug'ilganmi? Teatrga tushganmiz umringiz davomida. Tushganman, qachon? 5-sinf sinfda. Maktabda. Unga tushmadingizmi? Yo'q. Bugun iltimos qildim. Shu bugun men o'zim hisobimda iltimos qilaman rahbariyatdan dedim. Taklifnoma men qilib beraman. Keyin bolalaringiz mashinangizga necha kishi chiqsa, bugun olib kel. Qara bir marta xo'p deng. Yana shu bilan chalg'ib yillar o'tib ketadi oradan. Qo'ysangiz, iltimos. Telefon nomerlarni olib o'zim kutib oldim. Ana shu odam soch-soqolni olib kostyum shim atirlar sevib keldi. O'zgarishlar bor, birinchi qadamsa, "Ay, teatrga kelyapmiz" dedilar. Mana. Ana shu odam o'rtoqlari, sinfdoshlari, gap-juralari, qarindosh har hafta keladi. Hammasi olib keldi mahallani. Yil davomida. Har hafta Nurbekjon mana shu yerdaman deydi. 2 soat dam olib chiqib ketadi. Misol uchun. Sizning boyagi fikringiz, o'zingizning fikringiz, xafa bo'ladi o'zbekchilik desangiz, bitta gap bor. Daraxti bo'shini qurt yeydi. Ma'naviyat sohasida boya mudofa vazirligida sizda meni haqqim yo'q. Gap meni farzandlarim, qizlarim, o'zim farzandlarim haqida 18 plus bosh mezon qilib qo'ysa men bunga qarshi chiqaman. Shuning uchun sizning u pozitsiyangiz, lekin bu bizani nuqtai nazardan to'g'ri kelmaydi. Xafa bo'lmang. To'g'ri kelmasligini bir og'izgina aytib ketay. Shuni kursdoshim xafa bo'lmang. Bu yerda ustozlar, iltimos, tomoshabinlarimiz xafa bo'lishmasin. Andisha qilishligimiz, yo bo'lmasam hurmat izzatini joyiga qo'yishimiz kerak bo'lgan joylar boshqa joylar. To'g'ri. Biz ma'naviyatni to'ldiramiz deganimizda nega yurt boshimiz qo'rqmaymiz jadidlardan tiklashga yo jadidlarga qaytishga, biz jadidlarning avlodimiz deyishga hech kimdan qo'rqmayman. Qo'rqmayman dedilar. Biz yurtboshimizga ishongan holda yurtboshimiz bizga ko'ksini qalqon qilyapti. Jadidlarga qaytyapmiz. Nega jadidlar ham mana shu yurt uchun haqiqatni aytib jon fido qilgan, qo'rqmagan, andisha qilmagan, lekin afsuski ularni nohaq ayblab peshanasidan otib tashlagan. Endi o'sha jadidlar bizmiz. Bizmiz. Va o'sha jadidlar biz bo'la olishimiz kerak. Bobolarimizga loyiq bo'la olishimiz kerak. Yurtimizga loyiq bo'la olishimiz kerak. Mana yaqindagina xalq shoiri Iqbol Mirzoni bir jadidlar haqidagi she'rlariga ko'zim tushib qoldi. Ko'zingizga tushib qolgan bo'lsa kerak, hali oxirigacha yodlamadim. Juda ham katta. Mayli, qisman bo'lsa o'qib bering. Shu yerda bilasizmi nima deyapti jadidlar haqida? O'shalar bizlarning bobolarmikan? Bizni navaram deb tan olarmikan? Ular vaqtida so'z yig'ganlar, biz gap sotyapmiz. Ular g'isht terganlar, biz tosh otyapmiz, deyapti. Qarang, qanaqa og'riqli so'zlar. Agar ko'zingizga tushsa, mana shu jadidlarni iltimos qilgan bo'lardim, o'qishinglarni, yodlashinglarni, chunki biz jadidlarni avlodimiz. O'shalar teatrni tashkil qilgan ham jadidlar. Jadidlar. Lekin o'sha ko'pchilik yoshlarimiz tushunmaganligi bois ularni kim ekanligini jadidlardan ayollar ham bor. Ularni kim ekanligini bilmaganligi uchun ongli bilan, aqli bilan, ruhi bilan, yuragi bilan bilmaganligi uchun ham spektakllardan gohida chiqib ketish hollariga yuz kelamiz. Prezidentimiz iltimos qilyaptilar yurtboshimiz. Katta-katta kitoblar emas. O'sha 1-2 sinflarga loyiq 12 varoq bo'lsin, 10 varoq bo'lsin, chiqaringlar jadidlar haqida, bobolarimiz haqida deb iltimos qilyaptilar. Lekin mana shu iltimoslar qolib ketmasligini xohlardim. Chunki ko'p iltimoslar qolib ketadi. Sizga bitta savol. Pul deb, PR deb, reyting deb
o'zini farzandlarini ongini ma'naviy o'lat bilan zaharlash mumkinmi? Yo zaharlaydigan odam bo'lishi mumkinmi? Bunday insonlarni bir so'z bilan bilasizmi nima deydi? Vatan xoini deydi. Bir so'z bilan ular vatan xoini. Jamiyatni ongini buzganlar kim bo'lishi mumkin? Vatan xoini, vatanga xizmat qila olmayapti. Biz shu elni Şu el bizniki mi? Şu halk bizniki mi? Şu yurt bizniki mi? Nega biz halkım, elim deb xizmat qilmasligimiz kerak, ma'naviyatni to'g'ri yo'lga qo'yib. Çünkü bu pul topiladi, boylik topiladi, lekin ma'naviyatni hech kim qayta tiklayolmaydi. Umuman ma'naviyatini muhofaza qilolmaydigan, tilini muhofaza qilolmaydigan millat globallashuv sharoitida o'zi bo'lib yo'qolib ketadi. Qiyofamiz qolishi mumkin. O'sha seriallarni olib kiradi. Çünkü bo'sh eshiklar ochiq. Keyin haligi o'rtoqlari bilan mayli endi tilim ham yomon bo'lib ketyapti uzr. Yaqinda bir voqea bo'ldi-da, men uzr so'rayman, Nurbekning fikrini to'ldirmoqchiman. Teatr deysizlar debdi, kinoya bilan. Ha dedim. Odam kiryaptimi dedi. Xudoga behisob shukr, odamlar kiryapti dedim. Siz kirmaysizmi? Ha. Odamlar kiryapti dedim. Shunday bir to'kurdi haligi odamni. Odam kiryapti mi hali mensimasdan kinoyalman gapirayotdi. Ha, Xudoga shukr, odamlar kiryapti dedim. Bo'ldi, yetdi o'shanga. Endi agar mayli ko'pi masalan ish bilan, tirishlik bilan boshqa bo'lib deydi, teatrga kirishga vaqt yo'q deydi, tirishlik qilishim kerak deydi. Agar shunaqa bo'lsa, endi boshqa yo'lga o'tish kerak. Endi qo'ldan yetalab olib kelishimiz kerak deydi. To'g'ri. Mani behisob shukr tanishlarim nechtasini olib kelgan bo'lsam, o'sha tanishlarim orqasidan 50 talab, 100 talab odam olib kelyapti. Endi ko'pi tadbirkor, boshqa sohani vakillari oldiga odam keladi, boshqa keladi. Nima qilamiz? Restoranga boramiz? Yo'q dedi. Restorandan sanga zo'r joyga olib boraman dedi. Telefon qiladi. Kassaga aytib qo'ying dedi. 5 ta yoki 10 ta bilet qilib qo'ysin, birinchi qatordan mehmonlarimni olib ketyapman dedi. Men shukr qilaman. Shukr qilaman. Kimgadir kim sabab bo'layapti-da. Keyin haligi odam yana bir marta tushgan odam keyin chiqqandan keyin sizga rahmat shuni taklif qilgansiz dedi. Ma ancha bo'ldi bunaqangi jonli ijrolarni ko'rmaganimga, aktyorlar bilan yuzma-yuz o'tirmaganimga ancha bo'ldi. Kim bir Alloh rahmat qilsin bir shoira opamiz bir gap gapirdilar. O'g'lim siz teatrda ishlaysiz-da? Ha, teatrda ishlayman. Siz juda ham ehtiyot bo'ling dedi. Nimaga dedim? Sizning oyog'ingiz turgan joyda dedi, tomoshabinni bosib turadi dedi. O'shaning uchun har bitta gapingizga ehtiyot bo'lib gapiring dedi. Siz juda ham ulug' bir kasb tanlagansiz. Sizi orkestrdan halk ergashadi. O'shaning uchun har bitta gapingizni bismillah deb pok holatda sahnaga chiqing dedi. Bo'lmasa buni badal yomon bo'ladi. O'sha gap haligacha qulog'imda turadi. Endi sizning gapingizdan amaliy takliflarga o'tsak, mana shu o'tgan yilgi yig'ilishda ham, kechagi ma'naviyat ma'rifat kengashida ham bitta haqiqiy gap biz yoshlarimizni teatrga jalb qilishimiz kerak. Mana bizani maktabda so'rab o'tirmasdi. Biz ham o'yin qaroq, dars bo'lmasa xursand bo'lib, hammamiz endi shu kechirasiz, shu teatrga olib borishardi. Avtobuslarda tashkil qilib. 78-yil bitirgan bo'lsam, har juma kuni biz teatrga tushib hisobot berardik. O'sha paytda balkim yoqmagan holatlar bo'lgan, lekin eng ko'p spektakl ko'rgan, yaxshi kiyinib borgan Teatr nimadan boshlanadi deydi haligi? Kiyim yechadigan borib. Ana o'shalar bizani hozir eng zo'r xotiralar bo'lib qoldi. Davlat bu qiyosda amalga oshirish kerak. Bolalarimiz teatrga olib borsa, ko'rsin. Bizning vazifamiz-ku bu majburiy emas, ular mazza qiladi. Tashkilotlar mana prezidentimiz aytdi, borish kerak, faqat pul ketidan quvish emas, dunyoga kelgandan keyin sal bir millat bo'lib bir fikrlashishimiz kerak, to'g'rimi? Oldimizda nima turibdi? Zamon qanaqa? Yana to'g'rimi? Bir oyda bir kun o'sha rahbarlarni kuni qilib qo'ydilar. Bu ham juda katta narsa-da. Rahbar keldimi orqasidan o'sha kollektiv keladi, o'rtoqlari keladi. Siz ham qat'iy turing-da. Borib bolalarga maktabda leksiya o'qish juda qiyin. Men ko'p boraman-da, qachon tugar ekan deb ichida o'tiradi. Qarsak chalishadi ba'zi. Ya to'g'risi nima kerak? Lekin teatrga kelsa, ularga mosroq. Endi Usmon Nosirning 10-sinf bolasi bilmagani bu fojia. Lekin Jumonni biladi.
Çelavek pavukti biladi, ularni biladi. Biz şu bu açık hakikat, çünkü mana şuna qilib bolalarni biz o'zimizni o'zimiz poklashimiz kerak. San'at nuqtai nazardan. Xo'sh, yana sizda ham bir fikr bormi do'stim? Aka uzr. Cho, direktor neutral pozitsiyada turgandan keyin siz ham qo'rqib qoldingiz. Ha? Lekin bitta narsa endi tarbiya ostonadan boshlanadi deydi. Shuning uchun mana shu ustozlarimiz O'zbekiston xalq artisti Naymaxon Po'latova O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dilaram Safayeva bilan kelishgan. Marhamat, marhamat opa. Biz o'zimiz ibrat bo'lmasak, faqat o'zimiz gapiraversak bo'lmaydi shuning uchun. Yo, marhamat, men qarab-qarab qo'yayapman. Marhamat, endi bular afsonaviy shaxslar albatta, albatta. Bular endi haqiqiy endi yo'q deyaptilar, balkim yonlarida kimdir majbur masich kim, lekin Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Endi gapda yo'ramiz, mayli, haqiqatni gapiraveramiz. Bu teatrda, teatrdan gapiraman, chunki teatrda shu 58-yilda institutda o'qib turib ishga kirgan bo'lsak, mana shu paytgacha xudoga shukr ishlab turibmiz. Lekin bizani ko'rgan ustozlar, bizani ko'rgan darg'a-darg'a san'atkorlar, endi rejissyorlar deysizmi? Rossa ko'rganmiz, o'shalardan tarbiyani ham olganmiz. Lekin hozirgi mana shu gapirib turilganda bizada dramaturgiya yo'q hozir. Yaxshi kompozitorlarimiz yo'q. Hammalari xudo rahmat qilsin o'tib ketgan. Shunaqa zo'r-zo'r asarlarni qo'yib ketishgan o'ynaganmiz, xudoga shukr. Endi men biz seriallarga kelsak, misol seriallarda ham xotsavet bo'lish kerak. Albatta. Mana shu o'ynaganingiz o'ynashdan oldin ular o'qib ko'rib chiqish kerak. Bo'ladimi ssenariysi, bo'lmaydimi? Endi bizaga iltimos qilishsa, o'zini katta tutdi deydi-da, yo'q demasdan o'ynaymiz, lekin men o'qib turib to'g'ri kelsa o'ynayman, bo'lmasa atkaz qilaman. Bir marta o'ynadim, shundoq baloga qolganman. Yuraylar jangi degan serialni olgan Ozod Shams. Ularni boshidan o'tgan ekan. Endi shunday bo'lganki nevarasini sotib yuboradi oxiri. Obaro Qozog'istonga borsang yoqiga o'tib ketasan deydigan joyim bor. Teatrlargacha kelishgan mana bular hammasi guvoh. Xotinlar kelgan to'polon qilib. Nimaga kuchida bu? Nega nevarangizni sotib yubordingiz? Yana o'zim kelib bizaga Naima opa kerak deyapti. Manman dedim. Sen nimaga nevarangiz sotib yubordingiz deb to'polon qilib ketishgan. Bufetchimiz olib chiqib kuzatib qo'ygan keyin. Urishib-urishib. Telefonlar qilishgan Samarqanddan. Rasmlarga tushamiz-u, rasmga tushsak Naima opa sizmisiz? Ha, men rasmga tushuvdik, o'chirib yubordim. Voy bilay, nega dedim? Bu teatr kelganlardan oldinroq. Desam, nevarangiz sotib yuborasiz deydi. Maytimki yo'q bizada mana shunaqa sotib olganlar bor uchun shu ishni qilmanglar deb ko'rsatiladi. Nohotki sizlar tushunmaysizlar. A bu sizlarga dars ko'r deb gapirganman-da keyin. Shuning uchun seriallarda ham misol yozadiganlar sal o'qib ssenariyni xotsavetlar qabul qilgandan keyin qo'yishsa o'shanga yarasha bo'ladi. Lekin bizni shunaqa zo'r lutfan ayamlar, Farog'at Rahmatova, E'tibor Jalilova, Mahmudjon G'ofurov, Soyib Xo'jayev, Surat Po'latov bu qanaqa bizni ustozlarni ko'rgan. Qani o'sha qani o'sha ana shu bizga ham hozir mana yoshimiz o'tgan bo'lsa ham bizadan keyingi kelgan pokoleniya ham bizani ancha nimamizni olishgan mana Mehrixon nima Zulayho ola kelishdi. Ulardan keyin mana Gulchehra endi bizadan bizani davrdagi nimalar endi bular. Qolganlar hozirgilar muncha nimani o'ynab qo'ysa men palonman deydi. Bunaqa teatrni bunaqa qilish kerak emas. Bular haqiqiy mehnatni qilsang o'zi ko'rib turadi, o'shanga yarasha nimani olasan degan gap. Shuning uchun hammaga sabr kerak. Sabr, sabr, sabr o'zini qiladigan mehnatiga haqqoniylik, halollik kerak. Boshqa gapim yo'q. Marhamat. Assalomu alaykum hammalaringizga. Xush kelibsizlar, bolajonlar. Men Naim opamni aytgan gaplariga qo'shilaman, to'ppa-to'g'ri. Biz mana Naim opamni 70-yildan buyon men birga ishlayman. Men o'sha 70-yildan buyon
işlegenimde uşa katta katta ustozlarımız bor idi. Razzaq Hamraibla, Soyib Xo'jayibla, Farohat Rahmatovala onamız idi bizlani. Mana E'tibor xonim Jalilovala, Tursun xonim Jaffarovala, hammalari bular ko'pisi shetda turganlarni ko'pisi biladi ham. Mana Turg'unjon biladi, nima, Azimjon biladi, Gulchehralar mana hammalari bilishadi. Mehrixonlar, bizlar o'sha paytda ishlaganimizda teatrimizni endi haligi nima desam bo'ladi? Bizlarda 4 ta 5 ta rejissyorlar bo'lsa, o'shalarning hammasida band bo'lardik. Spektakllar shundoq endi ajoyib spektakllar edi. U paytda endi spektakllarni yozadigan yozuvchilar ham bor edi-da. Bor edi. Hozir yo'q. Shuning uchun biz hozir teatrda asarga tashnamiz. Asar yo'q bizda. Bizda asar yo'q. O'shaning uchun biz o'zimizga teatrimizga loyiq, mana shu xalqimizga, tomoshabinlarga loyiq narsalarni ko'pisini qo'ya olmayapmiz. Keraklilarini. Chunki yozuvchilar yo'q, yoza olmayapti, ssenaristlar yo'q. Haligi kompozitorlar ham oldingi kompozitorlar yo'q. Shuning uchun lekin shundoq bo'lsa ham biz hozir teatrimizda juda repertuarimiz katta. Repertuarlarimiz juda yaxshi. Xalq kelib tomoshabin kelib ko'radigan spektakllar juda ko'p. Hammasi hatto o'sha bolalarimiz kelib ko'radigan spektakllarimiz ham bor. Mana shu yangi yilda haligi yalmog'iz nimamizda ertagimizda qanchalik bolalar kelib turib mazza qilib chiqib ketishdi. Rahmatlar aytishib ota-onalarim bilan birga. Lekin biz hammadan ham to'g'risini aytsam, biz faqat teatrimizda bizni aktyorlarimiz, artistlarimiz, mana boshliqlarimiz hammasi bizaga yetarli. Lekin asar yetarli emas, kompozitor yetarli emas. Mana shu tomoshabinlar ham o'sha asarlar, kompozitorlar yaxshi narsalarni, yaxshi kuylarni yozsa, tomoshabinimiz oqib keladi. Hozir ham kelishayapti. Men faqat o'sha asarlar yozilishini xohlayman, yaxshi-yaxshi asarlar. Hozirgi yoshlarimiz shunga tashna. Biz ham tashnamiz. Hali yoshimiz yaxshi, o'ynashga hammasiga qurbimiz yetadi. Hamma tomonlama. Katta rahmat. Mana bo'lar ekan-ku. Shu muammoni gapirsa osmon uzilib yerga tushmaydi. Xo'p, endi bizni ko'rsatuvimizni ijtimoiy to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatilyapti. Mana Islom Hamro yozibdi. Dushanba kun ko'rsatuvda shu maqola haqida gapirgan edim. Bugungi ko'rsatuvga gap yo'q. Endi Islom Hamroning gapi zo'r ketyapti. Seriallar haqida gapirgan aktrisa singlimizga rahmat aytib qo'ying. Bor ekan-ku. Yana bir ikkita xabarlar bor. Umuman xalqimiz ijtimoiy tarmoqlarda munosabat ko'rsatuvini kuzatib boradi. Endi buni siyosatga qiziqqanlar, chunki biz endi tomoshabinlarni ham reyting ketidan quvib qaysi qo'shtirnog'ichida boy berdik desak ham bo'ladi. Endi yengil-yelpi chiqindiga haligi shunaqa narsalarga o'rgatib qo'ydikki, endi o'zimiz bosh qotiryapmiz. Usmon Nosirning kimligini unga tushuntirishimiz kerak. Endi mayli gapirmaganlarni o'ziga havola, chunki endi ming bor uzr, bu to'g'ridan to'g'ri efir. Chunki qancha muammoga tik qarab sizga rahmat. Shu muammoni to'g'ri qo'yib, uni yechimiga taklif bersak, mana bu vatanparvarlik. Xas boshlasak o'zimizga o'zimiz dushmanlik. Chunki san'at bu shunday muqaddas sohaki, ko'rsatilib san'at. Bunda faqat ezgulik targ'ib qilinish kerak. Bu san'at bog'iga begona nima deydi, yovvoyi o'tlar kirishi mumkin emas, u millatni buzib yuboradi. Ma'naviyat bu juda nozik soha. Shuning uchun aniq takliflar, tokim san'atimiz sof, milliy manfaatlarimizga, qadriyatlarimizga xizmat qiladigan bo'lsin. Boshqa vazifa bo'lishi mumkin emas. Takliflar. Aniq va ravshan. Taklif, menda bitta taklif bor. Rahmat. O'sha boy yuqorida aytganimdek, qanaqadir bir o'sha vazirlikmi yoki televideniya bir chisloni qo'ysinda, mana shu chislodan keyin har bitta olib kelayotgan film, seriallar aktyorlarni dalnisini berasan.
agar aktyorlikka umuman aloqasi bo'lmasa olinmaydi deb konkretni qo'ysin, baraka topkunlar. Bu seni millating, bu seni otang, onang, bola chaqang shu seni. Televizorda ko'rayotgan. Hamyonni rasvosini chiqarib. Kimdir gapirish kerak bu narsani? Albatta. Do'stim, men sizni tushundim. Men ham quloqimga chalindi. Gaplashib bering. Men anaqa u do'stim qo'shtirnoq ichida shu o'ynab bersin, mana puli. Otib yuboraman deyapti. Go'yoki san'at ular uchun. Chunki har qadamda bor Qudusaga bu. Har qadamda bor bu narsa. Kecha kun bitta syomkaga bordim. Bitta gapni 20 marta qaytaryapti, gapira olmaydi. Kim u desam savdogar deydi. To'g'ri. La'nati. Marhamat. Qudusaga taklif deyapman. Bu to'g'ri. Siz aytganingiz biz talabini qo'yamiz. Badiiy kengashlar bo'lishi shart. Men sizlardan kutuvdim. Nimaga manaqa suskashlik? Har bir kinoni millatni, milliy manfaatlari va qadriyatlarimiz, bolalarimizni or-nomusi va ma'naviyat, men nabiralarimni or-nomusiga salbiy ta'sir qiladigan narsaga ko'kragimni qalqon qilib chiqishim kerak. Bo'lmasa men hech qanaqa bobo ham emas, ota ham, ota ham emasman. Mana shu ma'naviyatga qarshi kurashayotganlar, shu narsaga yo'l qo'yayotganlar, men hozir ham aytaman, keyin aytaman, millat dushmanlari shular. Shu narsaga yo'l qo'yib berayotgan millat dushmani shular. Shuning uchun kengash nima deysiz? Har bir kinoga imzo chekaylik. Tarixda muhrlanib tursin. Ertaga xalq yo rahmat desin, yo la'nat desin. Pul deb kim o'ynatgan? Men qo'l qo'ydimmi? Badiiy kengash bo'lishi shart. Shuni taklif qilsak bo'ladimi? Madaniyat va yo bo'lmaydimi? Hozirgacha biz qo'shiq aytib uyaltiramiz. Azim aka, shu yerda xato ketmayapti. Naympam oldiga kiraman hozirgacha mana yolg'on bo'lsa gapirsinlar mana. Naympam mana shu qo'shiqda xato ketmayapti. Nolalarni bir ko'rib bering deyman. Rahmat. Keyin hozir seriallar haqida bo'ldi. Tomoshabinlar ko'p talab qilyapti. Chorshanba kuni chaqiramiz. Mart bo'lsa kelishsin. Lekin biz majburlay olmaymiz. Shuni ham oldindan aytaman. Ular kelishiga men mutlaqo ishonmayman. Chunki men bilaman-da. Hali konfet deydilar-kan haligi siz aytgan. Haligi siz borsangiz konfet film berkan, nima ekan deb so'radim-da. Bu haligi tanishi, bilishi, puli bor, ko'yni xushdor yo puldor qiz, ayol shu o'ynayman derkan. A bu san'at-ku desam, san'ating bilan nima ishing bor derkan. Mana 15 ming derkan. Shu bilan o'ynar ekan. Yakuni bir og'iz so'z. Endi vaqt ham yakunlandi, uzr. Bizga albatta badiiy kengashlarimizni tiklash kerak. Chunki badiiy kengashlarimiz bor edi, hozir kamayib ketdi, ming afsuski. Shuning uchun badiiy kengashlar albatta bo'lish kerak. Chunki shu badiiy kengashlarimizni tugatilishiga sabab ko'pchilik fikrlar bildirishdiki, bu demokratik jarayon, demokratik jarayonda san'at, ya'ni ijod erkinligi bo'lish kerak degan fikrlar bo'ldi. Men o'ylaymanki, ijod erkinligi bo'lish kerak, lekin u ijod erkinligi bo'lish kerak. U ma'naviyatsizlik nimasi erkinligi, ya'ni qo'pol qilayotganda ma'naviyatchilik erkinligi bo'lish kerak. Bu ijod erkinligi. Ijod erkinligi. Yo'q, sof u jamoatchilik nazorati, uni mutaxassislar o'tiradi, siyosatchilar emas. Bugungi ko'rsatuvimiz endi juda dolzarb mavzuga bag'ishlangan. Sizlar yurakdan gapirganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Endi bu san'at shunaqa olamki, shunaqa ma'naviy bog'imiz, boyligimizki, biz unga begonalar aralashib, uni buzishga, bulg'ashga yo'l qo'ysak, biz millat sifatida o'sha yig'ilishda ham aytildi-ku, O'zbekiston, o'zbek degan nomlarni saqlab qolish haqida ko'p o'ylashimiz kerak. Martabamiz qanaqa bo'ladi bugungi globallashuv jarayonida? Shuning uchun men oldindan e'lon qilib qo'yaman, shu serial yaratuvchi barcha telekanallardagi aktyorlar, rejissyorlar, aktrisalar, marhamat, mana shu yerga kelinglar. Gap millatni, ma'naviyat haqida gap ketyapti ekan, erkin fikr almashaylik. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Shuning uchun bu muloqotimiz davom etadi. Sizlarga katta rahmat, ijodiy muvaffaqiyatlar tilaymiz. Biz shu teatr bilan doim birgamiz. Munosabat faollarni doim o'sha teatrda kutib qolasiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Sizdan kelgan har bir savollarga biz ko'rsatuvlarimiz jarayonida albatta javob berishga harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'linglar.